Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Bugungi обзор chamiz mana shunaqa maxischa terilik, echki teridan shunaqa yumshoq maxischa. Buni oldin ham reklama qilgandik. Buni ichi junliklarni, ichi начёс liklarni reklama qilgandik. Bu terini o'zi. Bu terini o'zi. Buni bir qavat yupqa, yupqami, qalinmi farqi yo'q, носки bilan kiyib yursangiz bo'ladi. Любой обувь ga to'g'ri keladi. Maxsus обувь olish, kalosh olish yo shunga o'xshagan bir unaqangilarni olish shart emas. Любой обувь ga to'g'ri keladi. Bu o'zi yupqagina, boyinanki hozirgi ob havoga oyog'ni yuvishga qiynalayotgan aka ukalar, opa singillarga torat olishga, ishga borsangiz yo biron joyga borsangiz agar oyoq yuvish sal muammo bo'lib qoladi. Mana shu maxsuscha решение bo'ladida shunga. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da. Kommentariyalaringga javob berolmasak, telefon nomerini qoldirgan. Har bir videomizda tagida telefon nomerlarimiz qoldirgan. Bitta telefon qilsalaring yo Telegram kanalimizga o'tsangiz tezroq javob beramiz. Sabab do'konda klient ko'p bo'lib ketadi, savol javob qilayotgan odamlar ko'p bo'lib ketganiga kommentariyaga kira olmaymiz. Ko'pincha kira olmaymiz. Shunga bir ikkita aka ukalar sal negativchalarni ham yozib qo'yadilar. Endi ming bor uzr hammalaringga. Marhamat, bu maxsuschadan kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.